Assalomu alaykum, limon ko'chat ishqibozlari, Limonariya vodiy kanali podpischiklari. Mana xudo xolasa 3 yoshli limonlarimizni ko'chiryapmiz. Mana meva solib qolgan, xudo xolasa. Ishonmaganlar uchun o'tgan ham meva solgan. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, taglarida mevalar bilan turibdi mana. O'tgan mana meva solgan. Tanalari yo'l-yo'l pishgan shoxli hammasi mana oralarida gullab yotibdi. Xudo xolasa bilan meva soladi. Mana shu ko'chatlarimizdan chiqaryapmiz. Buni sotuvga chiqarish maqsad yo'q edi. O'zim mana shu parnigimizni xudo xolasa ponni mevaga ekib yuboraman degandim mana. Gullab, patrar gullab yotibdi. Keyin iloji yo'q, men kuzga ekadigan bo'ldim. O'shaning uchun mana shularni sotuvga qo'yib yubordim akalar. Mana shu parnigimiz xudo xolasa nechta desam bo'ladi? 200 tacha atrofida qoldi. Kecha Farg'onaga chiqardik 75 ta. Bugun mana yana kechani o'zida yana Qoraqalpog'istonga chiqarganmiz 50 ta. Bugun mana yana 65 ta Samarqand, Xorazm, Jizzax bo'lib jalasiga dastavkaga ketyapti. 10 ta deydimi, 5 ta deydimi, mana shunaqa zakazlar qo'shib yuboryapmiz. Samarqandlik opamiz 15 ta zakaz qilgan. Yana undan keyin Samarqandda yana 30 ta bor. Keyin Xorazmda yana ketadi. Mana shu ko'chatlarni ko'chiryapmiz. Mana shunaqa koni bilan chiqyapti. Mana katta koni bilan shunaqa mevali gullagan. Hammasi gullashni boshlab qolgan. Mana gullaganlarni ko'rishlar mumkin. Mana shu ko'chatlarni chiqaryapmiz. Orasida mana meva solib, to'kilib mevani bandlari ham turibdi. Mevalarni ham ko'rsatdim. Mana shu mevalar solib yotibdi. Qishdan umuman bu yoqda ham mana mevalar ko'rinayotgan bo'lsa turibdi. Yangi baklarda mana mevalar solib yotibdi, ko'ryapsizlar. Mana shu ko'chatlarimizni xudo xolasa sotuvga qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa butun O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beryapmiz. O'zbekistonda oxirgi istalbasigacha dastavka bo'lyapti. Dastavkasi kelishilgan holda bo'lyapti. Mana shu ko'chatlar gullagan, chiroyli, ishonchli. Ana yam-yashil chiroyli holatda. Akalar, 15 kun, 20 kun sezon qoldi. Mana shu vaqt ichida ekadiganlar ekib olsin. Keyin ekishni maslahat bermayman. Uzog'i 20-kislogacha, mana shu oyda 20 oxiridan 25 gacha eksalang bemalol amal olib ketadi. Undan keyin ozroq kechib qoladi. Mana taglaridan gullab chiqib yotib ko'rishlar mumkin. Mana gullari. Mana shular ushab qoladigan mevalar. Mana ular o'zi ushab bo'lgan. Mana taglari mevasi ko'rinib qolgan, ko'ryapsizlar. Bu yoqda ham mana gullab yotibdi. Xullas, mana shu ko'chatlardan tavsiya qilaman men sizlarga. Bitta parnigimiz bor edi, uni tugatdik xudo xolasa. Bu parnigimizni mana kechani o'zida ochdik. Kecha bitta reklamasini bitta chiqardim. Ashni o'zida mana 200 ta zakaz oldim. Kechani o'zida mana 150 ta chiqardik. Bu parnigimizda 1000 taga yaqin ko'chat ekilgan edi. Gideta 500 ta 600 ta maydalari qolyapti. Ashir bilan 500 ta 600 ta bor edi. Undan ham hozir rosa qolsa 200 ta ko'chat qoldi. Bir boshdan ko'chirib ketyapmiz. Ko'rishinglar mumkin. Mana shu ko'chatlardan telefon qilib, zakaz qilib, uspet qilib qolinglar akalar. Tavsiya qilaman. Zo'r ko'chatlar mana shular, xudo xolasa. O'zim ekaman degan ko'chatlar edi o'zi aslida bular. Meni joyim tayyor bo'lmay qoldi. Endi bir oy ag'bag'ida eksam kech o'p ketadi. O'shaning uchun sotuvga qo'ydim. Mana tikoni ham yo'q. Eng yaxshi tomoni buni tikoni yo'q limonlardan. Bitta ikkitasida bo'lishi mumkin. 90% da tikan yo'q. Umuman mana tanalarini ham ko'rishinglar mumkin. Tikoni yo'q bularda. Ko'ryapsizlar? Hosildor, navi ham, sortiga ham garantiya. Xudo xolasa 5-6 yilda 100 kilo meva kirib qoladi mana shular. 100 kilo, 80 kilo meva kirib qoladi bemalol. Mana har bitta chiqargan bakda gul tuyib yotibdi, mana ko'ryapsizlar? Mana har bitta chiqargan baklarda gul tuyib yotibdi, mana pastlarida. Mana shu ushab qoladigan gullar, tanasi pishib bo'lgan mana bularni. Nomerni qo'yganmiz, bemalol telefon qilib zakaz berishinglar mumkin. Mana yam-yashil chiroyli holatda limonlarimiz, 3 yoshli. 4-yilga o'tib qolgan. O'tgan yil ham meva solgan bu limonlar. Bu yil meva soladimi degan savol berish ham kerak emas. O'tgan yil meva solgan limon bu yil ham soladi xudo xolasa. Keyingi yilga zakon meva soladi.